O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 21 avgustdagi tadbirkorlik subyektlarini ixtiyoriy tugatish va ularni faoliyatini to'xtatish tartibi to'g'risidagi 704 sonli prezident qarori chiqqan. Ushbu qarorda ko'rsatib o'tilgan tadbirkorlar ixtiyoriy tugatish bo'yicha tadbirkorlar oldingi holati bo'yicha davlat xizmatlari markaziga kelib tugatilardi. Hozirgi kunda esa Fobirdarcha o'z orqali ixtiyoriy tugatish uchun ariza berish tizimi joriy qilingan. Ushbu Fobirdarcha orqali ixtiyoriy ariza berilgandan keyin Davlat xizmatlari markazi mutaxassisi tasdiqlab oladi. Bu ariza 33 kunda ko'rib chiqiladi. 33 kunda ko'rib chiqilgandan keyin Soliq qo'mitasi o'z xulosasini bergandan keyin davlat reyestridan tadbirkor faoliyati tugatiladi.